Sayr sayohatning foydalari. Birinchidan, immunitet mustahkamlanadi. Havo almashadi-da, havo almashadi. Ikkinchidan, sayohat insondagi stressni yechadi. Stress nima? Tushkunlikka tushish, qo'rquv, vahima, xavotir, stress. 21-asrda yashayotgan odamlarning vabosi mana shu stress deyiladi. Asablarni tarenligiga. O'zingni bolangni g'alvasini ko'tara olmaydigan bo'lib qolgansan. O'zingni bolangni g'alvasini, u boshqasini qo'y. Uchinchidan, miyani kuchayishiga sabab bo'ladi. To'rtinchidan, yurak qon tomir kasalliklarining xavfi pasayadi. Beshinchidan, jismonan sog'lom bo'lishga sabab bo'ladi sayohat qilgan odam. Oltinchidan, fikrlash doirasi kengayadi. Yana sayohat qilgan odamda o'ziga bo'lgan ishonch ortadi. Sayohat qilish kerak yoshlar. Sayohat insonni pishiradi.